Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlari. Ukam, mana shu turdagi motobloklardan xarid qilmoqchiman, lekin eng arzon joyidan hamda eng sifatli motoblokdan xarid qilmoqchiman degan akalarimiz uchun bugun Agroservis do'konimizdagi skladimizdan qisqacha motobloklar narx-navosini hamda ma'lumotlarni sizlarga berib o'taman va kimda kim mana shu turdagi motobloklardan oqtarib yurgan bo'lsa, ekranda pastiga nomerimni qoldiryapman, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Bu akalar, оптом склад, birinchi qo'l bazasi bo'ladi, akalar. 7 ot kuchli motoblokdan tortib 17 ot kuchliga har xil motobloklardan topishinglar mumkin. Ko'rib turganinglardek, assortiment judayam zo'r. Xohlaganlarga mana shunaqa yig'ilgan holatda katta, kichik har xil motobloklarda, xohlaganlarga tashqari tomonda mana yashil holatida ham cheklanmagan miqdorda olib kelib qo'yganmiz. Birinchi bo'lib, ukam, manzilda aytgan degan akalarimiz uchun manzil Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agroservis do'koni. Shu ko'rib turganinglardek, qishloq xo'jalik texnikalarini оптом baza, birinchi qo'l katta skladi bo'ladi, akalar. Xohlaganlarga aytganimdek, yig'ilgan, xohlaganlarga mana teva tomonda ham yashil holatida ham mavjud. Bizni do'konimizda eng kichkina bo'lgan 3 ot kuchli, 5 ot kuchli motoblokdan tortib eng kattasigacha va ularni agregatlari, frezalari, pluglari, selkalari, chizel, agat, hamma hamma agregatlardan topishinglar mumkin. Va undan tashqari yana bir narsani aytib o'tib ketish kerak: Agroservis do'koni motobloklar оптом bazasi bo'lib, motobloklarni eng arzon narxlarda bergani yetmaganida, akalar, biz har bitta sizlarga o'xshagan mijozlarimiz uchun bonuslardan beramiz. Bu bonus qanday, ukajonim, deganlar uchun mana shu yerda turgan instrumentlardan birini mutlaqo tekinga sizga beramiz. Bu instrumentlarni tekinga olish sharti juda ham oddiy. Hoziroq mana shu videoga bitta like tugmasini bosib, kommentga kirib "omad" deb yozib qo'yadigan bo'lsangiz, mana shu yerda turgan instrument: шуруповёрт, болгарка, дрель, ключ набор, unga o'xshagan mana shu yerda turgan 50 xildan oshiq instrumentdan biri 1 so'm pulsiz shuni olga sizga beriladi. Sharti juda ham oddiy. Videoga hoziroq bitta like tugmasini bosib, kommentga "omad" deb yozib qo'ying va bizni do'konimizga kelib, istalgan turdagi bitta motoblokda eng arzon baza narxida, оптом narxda xarid qilasiz va xarid qilib bo'lganingizdan keyin shundoq kelib turib shu omadli barabanimizni aylantirasiz. Bu omadli barabanimizni aylantirganingizda mana shu yerda turgan instrumentni qaysi biri tushsa, 1 so'm pulsiz shundoq olgan motoblokingizga qo'shib tekinga berib yuboramiz. Shuni hisobiga videoga layk bosib qo'ying. Xudo xohlasa, kelganingizda mana shu degan instrumentlardan birini pul bermasdan shundoq olib ketishingiz mumkin. Ko'pchilik so'rayotgan, "Ukam, sovg'a tushmay qolishi ham mumkinmi?" degan akalarimiz uchun, akalar, bu barabanimiz ichida 100% sovg'a tushadi. Sovg'a tushmaydigan kattaydi o'zi yo'q. Bu degani, kelasiz, istalgan turda bitta motoblokni xarid qilib, eng zo'r bo'lgan sovg'alardan 1 so'm pul berib olib ketasiz. Qani, bo'lmasa motoblokni narx navosini tanishtirsa boshladik. Birinchi bo'lib, akalar, eng hamyonbop bo'lgan 7 ot kuchlilardan boshlaydigan bo'lsak, 7 ot kuchli motobloklarimiz uyga, xo'jalikka ishlatish uchun eng arzon hamda cho'ntakbop model hisoblanadi. Bularni bizda har xilcha modellari bor, 3 million 200 dan boshlab 4 million 500 gacha. 7 ot kuchlilarimiz assortimentini ko'ryapsizlar, akalar, judayam katta, har xil variantlaridan bor, akalar. Eng sifatlilari, hattoki rollari buriladigan, balonlarda подшипник lari bor, balonlari katta baloniga qo'yilgan motobloklarimizgacha ham bor. Yoqilg'i turlari bularki benzin bo'ladi, benzin baki 3 litrli bo'ladi, soatiga yarim litrdan benzin расход qiladi. Bular aslan hammasi заводной orqali yuradi. 7 ot kuchlilarimiz yoqilg'i turi, aytib o'tganimdek, benzinligi ходовой hisoblanadi. Oldiga bir hamda tevada ikki скорость lari bor, orqaga bittadan задний ход lari bilan jihozlangan. Bularimizni narxiga o'tadigan bo'lsak, 3 million 200 mingdan 4 million 500 ming so'mgacha, sifatiga qarab narx navosi o'zgaraveradi. Aytib o'tganimdek, assortiment judayam katta. Ho'p, ukajonim, bizga 7 ot kuchli benzin emas, solarkaligidan keladigan akalarimiz uchun ko'rib turibsizlar, 173 motorlar bilan jihozlangan solarkali motobloklarimizdan ham bemalol topishinglar mumkin. Va undan tashqari kichkinasi emas, ukam, 9, 13, 15 ot kuchligidan degan akalarimiz uchun mana bu tomonda 9 ot kuchli benzinlik, ho'p, 10 ot kuchli solarka benzin, undan tashqari 15 ot kuchli solarkali benzinliklar, undan tashqari xohlagan motoblokingizdan bizni do'kondan 100% topishinglar mumkin. Va undan tashqari mana shunaqa mini kultivatsiya apparat 1 million 500 dan 2 million 600 gacha. Buni assortimenti ham juda ham katta, akalar. Xohlaganlarga karcher sistemalari, xohlaganlarga shunaqa selka, chizel, agat, plug va Va undan tashqari, tashqari tomonda aravalargacha, xullas, qishloq xo'jalik texnikalarini оптом baza, birinchi qo'l katta склад bo'ladi. Kimga mana shu turdagi texnikalarni eng arzon narxda xarid qilmoqchi bo'lsa, ekranda pastga nomerimni qoldirdim, bemalol aloqaga chiqinglar. Narxini birma bir sizlarga tanishtirib, ma'lumotini beraman va kelib biz do'kondan xarid qilishinglar mumkin. Manzil: Farg'ona shahar, Avval qishlog'i, Agroservis do'koni. Layk bosib qo'ying. Xudo xohlasa, kelganingizda yaxshi sovg'ani birini tekinga olib ketasiz. E'tiborlar uchun rahmat, joninglar sog' bo'lsin.